آدم رو بشیم. بله بخوا نمایی شخاب دن نقم یا قیلا ویدیوم لام میکروفون نا Assalomu alaykum. Indrop eshitilyaptimi? Okay, eshitilyapti, da. Ikkita nomzod kelish kerak edi, da, o'rtoq boshqarmaga. Da, hozir mana Fyoris shug'ullanayotgandi, hozir men ishchi guruhdan keldim. Hozir Indrop aniqlab 1 minutdan qaytib chiqdim. Boshlaveramiz biz o'sha. Labay. Chaqiringlar boshqa. Bo'ldi, ajdarni tutib turinglar, hozir boshlaymiz. Navoiyni boshlaymiz. Ha, kutib tursin, qabul qilamiz. Surxondaryo chiqqan. Ularni biz tilab kutyapmiz. Ziyod bir kamerani yoqib, zvukni yoqinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kamera. Ta Farg'onada Sodiqov imom berdi. Kelish kerak. Aha. Sodiqov imom berdi. Ha, chaqiringlar suhbat boshlaymiz. Men Sodiqov imom berdim. Sodiqov imom berdi, salom alaykum. Hozir opajon bir minut. Shahrigida ajal qadr boshlig'i, boshqarma boshlig'i, yuridik bo'limi boshlig'i, boshliqlari va korrupsiya kurash nazorati xodimi suhbat o'tkazadi. Sizlar bilan biz sanoat plastiklarini va iqtisodiyotni innovatsion rivojlantirish boshqarmasiga yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingiz topshiribsiz. Qisqa ma'lumot o'z istoringizda bering. Men to'lgan yillaringiz bizga kerak emas. Asosiy ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tdingiz va aynan mana bizani innovatsiya rivojlanish vazirligiga shu vakansiya lavozimiga nima sababdan topshirdingiz? Va vazirlik to'g'risida o'zingiz o'rganib chiqdingizmi? Innovatsiya rivojlanish vazirligi nimalar shug'ullanadi? Nima направление bo'yicha yo'nalish bo'yicha ishlaydi? Shuni gapirib o'tsangiz. Men 2017 yılda Farg'ona Politexnik institutini ximiya texnologiya yo'nalishim tugatganman. Hozirda Toshkent Davlat Sharqshunoslik universitetini 3-chi bosqich talabasiman, siyosatshunoslik yo'nalishida o'qiyman. 2-chi mutaxassislik. 2-chi mutaxassislikka ochnoy va zavochnik. Zavochnik. 5 yildan beri Farg'ona don mahsulotlari aksionerlik jamiyatida texnik laborant lavozimida faoliyat yuritaman, hozirda ham ishlayman, ishlab o'qiyman. Innovatsiyaga qiziqayotganim sababi yangiliklarga qiziqaman juda ham. Sanoati, keyin kon sanoatiga juda ham qiziqishim bo'lganligi sababli shu yo'nalishga topshirdim. Nima qilib qiziqaman bizga? O'zim o'sha kon sanoati, mis qayta ishlash, metallarni qayta ishlash nimasiga qiziqishim bor, o'sha tushuncham ham bor-da. Hop, gapirib o'tdik qisqa ma'lumotni. O'zbekistonda mis qanaqa qaysi tashkil naqa bandida qonchiliklar bor, qaysi viloyatda bor qon? O'zbekistonda asosan men biladiganlarim yoshlik 2 kon asosan mis kon nimasi bor. Qayerda joylashgan? Ha, Toshkentda joylashgan adashmasam. Toshkentda? Ha? Toshkentda Miskon. Shu yoshlik 2 ni bilaman-da, o'sha Miskon nimasi? Asosan misni
rudalarni qazib olinadi. Mis bilan boyigan rudalarni qazib olib, uni birinchi drabilkadan o'tkaziladi, katta hajmdagilarni sal kichikroq hajmga o'tkazish uchun, keyin kukun shakliga keltiriladi. Kukun shakliga keltirilgandan keyin flotatsiya jarayoni bo'ladi. Flotatsiya jarayonida asosan foydali metallar ajratib olish uchun flotatsiya jarayonida misni suv bilan flotatsiya qilinadi. Ajratib olingan mineral aralashma temperatura asosida qizdirib mis metali olinadi. Masalan, AGMK bor Toshkent viloyatida, qaysi tayyor mahsulotlar misdan chiqariladi? Ha? AGMK O'zbekistonda bor, Toshkent viloyatida joylashgan, Qo'qon shahrida. Misdan qanaqa tayyor polifabrikat mahsulotlar chiqaradi shu? Turba quvurlar ishlab chiqaramidi? Adashmasam turba quvurlar ishlab chiqaradi. Mahsulotlar chiqaradi. Ha? Bir nechta mahsulot chiqaradi hamda ichki bozorga va eksportga chiqaradimiz. Ashu mis mahsulotlari hozirda xomashyo sifatida 60% xomashyo sifatida eksport qilinadi-da. Bizni asosan buni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yib, tayyor mahsulot holatiga keltirish uchun Prezidentimiz tomonidan klaster tashkil etish g'oyasi ilgari surilganda, misni sotishdan ko'ra tayyor mahsulot holatida sotish ko'proq naf keltiradi yurtimiz va davlatlar uchun-da. To'g'ri, shuni so'rayman, qanaqa mahsulotlar, o'sha tayyor mahsulotlar ishlab chiqariladi? Men u zavodda bilmayman, turba quvurlar ishlab chiqarishi haqida bilardim. Innovatsiya deganda siz nima deb tushunasiz? Faqat iltimos, yangilik. Innovatsiya yangilik. Biror bir jarayonga yangilik kiritish, yangi tartib o'rnatish va g'oya o'zining yangi fikrlari bilan iqtisodiy va ijtimoiy samaradorlikka erishish uchun qaratilgan g'oyada innovatsiya. Nima taklif qilgan bo'lardingiz? Mis sanoatiga arzimagan gram mis sarflanadi, lekin mis turbasidan ko'ra qimmatbahoroqda. Masalan, mikrochiplarga yetkazib berish mumkin, lekin ular toza holatdagi mis elektroliz usulida olinadi-yu, yana bitta jarayon yaratiladi, faqat misni ozroq sarflaydigan qimmatroq narsalarga sarflash kerak-da, o'shunaqa texnologiyalar olib kirishimiz kerak. O'zi ozgina miqdorda mis sarflanadi, lekin bizga ko'proq foyda keltirishi kerak. Men adashmasam oltinga ham qo'shiladi. Qarang, innovatsiya vazirligining faoliyati bilan tanishdingizmi? Ha, vazirlik faoliyati bilan tanishdim. Men to'liq tanishganim yo'q-da, 2 kun oldin suhbatga chaqirishdi. Topshirdim, ish bilan bo'lib. Chaqirishdan oldin siz topshirgansiz. Aha. Qiziqib topshirganman, qiziqishim qiziqaman innovatsiyaga. Qaysi chet tillarini bilasiz? Rus ingliz tilini gaplashadigan darajada bilaman, ingliz tilidan sertifikatga harakat qilyapman, endi ayli so'moqchiman. Necha yildan beri ingliz tilini o'rganasiz? Ingliz tilini grammatikam yomonmas. 6 tamigin grammatika kitob tugatganman, o'sha o'qish vaqtida o'qiganmiz asosan. Hozir gaplashadigan darajada bilaman. Endi ilmiy darajada suhbatlasha olmasaman, suhbatlashib nima qilaman? Hayotiy suhbatlasha olaman. Rus tilida ham ingliz tilida. Yashaysiz, to'g'rimi? Ha?
Farg'onada yashaysiz? Farg'ona viloyatida yashayman. Toshkentga ertaga ko'chish muammosi bo'lmaydimi? Endi sharoitga qaraladi-da, birinchi o'rinda oldin maqsadni zaf etish kerak-da, keyin o'ylab ko'rish kerak. Oldin hozir yo'q narsaga g'amg'ayib qolganda, oilam bor to'g'risi harakat qilaman, o'qishim ham o'shda, agar favqulodda ko'chishim kerak bo'lsa, ishimni ham qilaman-da o'qish davrida ham. Boshqa viloyatda bo'lsam, o'qish davrida ketyapman, qolyapti, hozir ham ishlayman. İşimi ham qilaman, o'qishimni ham o'qiydigan holat bo'lsa, o'zimni zimmamda vazifani bajarishim kerak bo'ladi-da. Agar sharoit taqozo qilsa, ko'chib o'tiladi-da Toshkentga. Imomberdi, mening savolim bor. Qarang, hozir texnik laboratoriyada ekansiz. Qanaqa ishlaysiz? Xat hujjatlar qanaqa? Ha, hozir vazirlik yuqoridagi organ. Aka, nima? Xabar bo'ladi. Aha. Akajon, nimada kollejni buxgalteriya hisobi va audit sohasida o'qiganman. A'lo bahoiga hammasi 5, hamma baholarim. Sohani yaxshi bilaman, agar o'rgatsa o'rganaman. Agar oddiy inson uchun kerakli bo'lgan hisob-kitobni mukammal darajada amalga oshira olaman. Qog'oz ishlari bilan o'sha 5 yildan beri unzavodda ishlayotgan bo'lsam, laboratoriyada tinmay dokumentda bizda ham. Rahmat. Rahmat. Savollar yo'q, natijasini e'lon qilamiz. Xo'p, rahmat. Sog' bo'linglar. Uskini se pače te še čkile, ne? Se to boša šaleč, zvuk, ne? Kedjane, ne? Borda da Toshkentga ham chaqirdim, Toshkent. Bular. Tayyor, anaqasi chaqirdim. Men chaqiring tursin. Sağ olun.
suhbat qilamiz endi qadra bo'lib boshlayman. Birinchi martaba biz qanaqadir boshlanar o'sha o'ndalmat, yuridik bo'limi boshlovi edi, shu deka va qanday tashkil qilishdan zarar bo'lgan. Faqatisi. Shada qisqaroq so'zni beradi. Bilgan aqlaringiz kerak emas, ish faoliyati to'g'risida gapirib, aynan mana shu vakansiyani vazirlik nima uchun tanlaganingiz to'g'risida gapirib ko'rsangiz. Qatroq qatroq. Qurilish sanoatini ko'rganman. To'lipachi universitetini. Faqat qurilish ishxonalarida ishlaganman. Kompaniyalar bu oxirgi ishxona. Bu standart agentligining standart instituti bo'lib. Bunda o'tdi, yetakchi mutaxassis lavozimida ishlaganman. Bu tanlaganim o'sha rasmiy topshirsa bo'lar ekan. Men Agros degan sayt bor, bilmayman. Vakansiyani ko'rdim. Qiziqish, ya'ni qiziq tuyuldi shu vakansiya. Online. Siz o'rganmishdingizmi o'zi innovatsiya rivojlanish vazirligi qaysi yo'nalish bo'yicha ishlaydi strategiyasini? Да. O'zi anchadan beri va eski ishxonamdan birga ishlab innovatsiya vazirligida qabul qilinadigan bo'yicha o'sha standartlar bo'yicha ham ishlaganmiz. Bilaman. Loyihalarda ishtirok etganmisiz demak? Да. Bizning qarorlar bo'yicha bizga o'xshab anaqa tushib qolardi. Ijro tushib qolardi innovatsiya vazirligida. Shirkatlar orqali reglar qilamiz. Misol uchun oxirgi paytimiz shu standartlarni tadbirkorlar joriy qilish bo'yicha. Alash masalan o'tdi Shahnoz degan ayollar mas'uliyat nimasini shuni bilishganmiz. Innovatsiya degani nima deb tushunasiz? Bu yangi texnologiyalar, yangi texnologiyalar joriy qilish olib kelish. Premyer. Misolman gapirdim. O'zingizni yo'nalish ish faoliyatingiz bilan aloqa qilasizmi? Buni men skajam. Если посмотреть стандарт, инновация это что-то новое, разработать что-то новое и внедрить это в систему, чтобы это как бы было еще полезно ну, производителям всем. Вы закон об инновациях что-то запомнили или с какого закона? Нет, это не закон об инновациях, не используется. Я да, инновация, я помню. Инновация получила интернет, как по конкурсу для охоты. Tushunishlari ba'zi ishlab chiqqan shu qonunni tayinlangan o'tdi innovatsiya qilingan endi mana shu g'oyaga g'oyani amalga oshirib tijoratlashtirib pul mundrit qilib конечный продукт chiqib shu produkt o'zini bozorni topib pulga aylantirilsa xuddi o'shanda innovatsiya u g'oyaniyani nechada takupalniya bo'lishi mumkin но уже g'oyadan конечный продукт chiqib chiqib уже как бы став продаж начинаем ну конечно она должна быть окупаема потому что если не окупаема ну вы знаете есть стартапы тоже да например стартапы и стар например только два окупаемые наши стартапы да а больше 90% они умирают ну хорошо хоп мыс санат кластерлар да уже в прошлом году, да, как раз в ее зоиле, читали депрезент корора, мы с вами пассивно вложили, что еще улямчики были. Да, улямчики. Ну, а потом мы с вами получили общий понятие регион, а КНК, собственно, за эту карту производительность, если мы с получили, мы с получили. Эксперт, я еще хватает, а дальше мы с вами делим. Кинда, Киарми, эксперт, на, эксперт, шляпчик. Когда хамак сегодня читает? Ну, основном, она как бы мучает, машин строительный, она как бы. Да, ну, как бы, фу, не знаю, что писать, или я. Хомаки масло там, или я, что надо писать, что. Ну, горный металлический завод. Хомакский горный металлический завод. Медные проволоки, элементы проволоки, есть шатлинанда, есть медные проволоки. Медные паролосы им должны попасть. Ну, где, не знаю, охоги масло, конечно, масло там дурнило, сейчас все хорошо. Но с медным работает, как я знаю. Салам Аллах. Салам Аллах, вам я конечно, просто до синтеза, салата. Хоза, чем интермедий? Интермедий. Вот, я не знаю,
My name is Khurshid. Yeah, sure. Давайте инженеринг аба компаниясы иштегансыз. Бу сонун басташ тул ото нима позицияда иштегенлар? In AB engineering I work as a technologist. I work in Karakal, Pakistan for the my duty was controlling the technologies pipelines. So I work on ASICS. Я ищу вакансию. Бакалавры битергенский, там сам году магистратура. В этом году я закончил магистратуру. Так, например? Да, потому что диплом там чуть надо. Хорошо, какой университет? Ташкентский, государственный технический университет. И не Ислам Каримов. А, направление? Метрология, стандартизация сельского. Так, lekin davlat anaqasi ishlamagansiz, hech standartda. Ne, ishlaganman. Oxirgi ishlash. Faqat hujjatdagi anaqasiz, o'zingiz proyekt, anaqa bir qaror loyihalar yozganmisiz? Da. 2019-yilda bizani ishlagan davlat ishxonam, o'sha standart institutda qanday informatsiya bo'ldi? O'shanda prezident birinchi prezident qaror chiqdi, 2018-yilda 47 bo'lgan. Keyin bazalar mahkamasini 220-chi ekan qaror chiqdi. 2019-yilda shunda 1.5 oy choy ishlaganmiz, shu payt bo'yicha qaror qilganmiz, o'zimiz kamchilikni to'g'rilaganmiz, shu qaror chiqarganmiz. Bizani ishxona bo'yicha bazalar mahkamasi qaror. Sizni vaqtsiz, sizning uchastkangiz qanaqa darajada bo'lgan? Mani uchastkam o'tdi. Shu standartlarni O'zbekistonda joriy qilish masalasi bo'yicha men tabletkalarni bor, o'sha ishlab chiqqanman, o'rganib, xalqaro anaqa tajribani o'rganib, qanaqa ishlab chiqsak bizda yaxshi bo'ladi, qanaqa to'g'ri yo'l bo'ladi, shu masala menga yuklatilgan edi. Shu masalani ishlab chiqib, shu masalani yozib qaror. Mana savol. Xo'sh, aytaman. Ma'lum, kech payt misol uchun surat topshirib tushib qoladi. Masalan, 6 gacha ish. Joy 6 gacha ulgurish kerak. Nu kadrlar har doim siyosat shunaqa bo'ladi. Kadrlar har doim shunaqa narsa aytadi. 6 da ketdi necha, nu? Ma, topshirib bo'ladi, siz qaytib chiqib qolasiz. Savol bormi? Katta muammo hozir tender masalasi. Tenderni ochmas. Shuning uchun qurilayotgan obyektlar ham sifati yaxshi emas. Katta muammo shu korrupsiya yotibdi qurilishda. Yechimi? Yechimi ochiqlash kerak, oydinlashtirish kerak. Shu anaqa tenderda nohaq ishtirok etganlarni jazolash kerak. O'yin qutda bo'ladi.
А именно в сфере строительства какие инновации вы осуществляете? Как это получается? Чем же там у вас теория утаганса, там практика? Да, вот на таких проблемах деньги стандартные по прочарию крыши в ИСО стандартах. International Standards and Organization стандартах. Şu standartlarını joriy qilish, çünkü şu standartlarını joriy qilib biz sifatini qanday olamiz? Qurilish obyektlarimizni nima deydi? Ham materiallarni qanday olamiz? Şu standartlarni şu anaqa joriy qilsak, nima ishlagan uchun, o'sha standartni ko'rgan uchun sistema menejmenti kachestvo внедрения уже 2005 года. Не, это не система качества, это не где пишется. Это например, это на конструкции есть. У нас есть стандарт SNIP или Schenker UX Standard. А в стандартами это да, например, в Европе здесь ну другой стандарт, как и как его производить этот металлоконструкцию, как например двигатели там что угодно. Они современные, а мы используем уже советские там 80-е, там 70-е стандарт. А если не весь, я думаю, можно как бы облегчить и как бы она французская проблема. Так, давайте попробуем ее на подряд переговорами. Новый заявки. Новый заявки. Чехты, да? Да, привет. Ассаламу алейкум. Kim kelgan? Qolipov Bigz. Qat familiya? Qolipov Bigz. Qolipov Bigz. Salam alaykum. Innovatsiya rivojlanish vazirligi kadrlar bo'limi boshlig'i Indira Hojibatova, Masalan fasl rivojlanish boshqarmasi boshlig'i Davud Akmal, yuridik bo'limi boshlig'i Gamidjon Shukrovga va korrupsiyaga qarshi nazorati boshqarmasi mutaxassisini suhbat qilamiz. Так, мы станов кластерны ва автодопны инновационный рывожантыш башқармасы етакшы мутахасылары азымыне намзадыйзы беріпсіз. Өз историсы Бекзот қысқа малымат берейм. Так, функционал вазифа ишкараткен жойларызы тоқталы тағы қатты тұлгенсіз өкеремез. И айны намаге вазырлыйны, инновационный рывожантыш вазырлыйны ва шыз вакансияны таллагенізге кәпір бұлсыз. Мархамат. Ассаламу алейкум. Tolibov Behzod Navoiy viloyatidaman. Hozirgi kunda Navoiy davlat konchilik va texnologiyalar universitetida metallurgiya kafedrasi professori vazifasini bajaruvchi lavozimida ishlayman. Texnika fanlari doktori. 2021 yilda texnika fanlari doktori ilmiy darajasini olganman. 2019 yilda texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori dissertatsiyasini himoya qilganman. Dissertatsiya ishim umumiy ilmiy yo'nalishim mana shu umumiy mis sanoati bo'yicha mis molibden rudalaridan molibden ajratib olish texnologiyasi, umuman oksidlab kuydirish jarayonlarini tadqiq qilish bo'yicha ishlaganman. I ko'proq o'sha mis shlaklari bo'yicha ham ilmiy izlanishlar borganman. Mis shlaklarini granulyatsiyalash, mis shlaklardan mis, temir, qimmatbaho komponentlarni ajratib olish bo'yicha ham ilmiy izlanishlar borganman. Bu bo'yicha o'sha ilmiy nashrlarim chop etilgan. Hozirgi kunda bitta shogirdim aynan mis shlaklaridan misni ajratib mis shlaklari flotatsiya shlaklaridan mis ajratib olish texnologiyasi bo'yicha ilmiy izlanishlar olib boryapti. Aynan nima uchun innovatsiya vazirligiga hujjat topshirganligim sababi birinchidan o'sha ilmiy yo'nalishim mis sanoati mis sanoati klasteri bo'yicha shlaklarni qayta ishlash bo'yicha ilmiy izlanishlar borganim uchun shu profilga shu yo'nalishga o'tmoqchiman.
Muammo Navoiydan Toshkentga ko'chib kelish mumkinmi? Yo'q, muammo yo'q. Navoiydan Toshkentga ko'chib bora olaman. Uyim bor yo'qda. Yashab o'zim 2 yil davomida o'sha dissertatsiya ishini bajargan paytim yo'qda yashaganman. O'zim uyim, joyim bor. Bemalol ko'chib ketaveraman. Qarang, siz endi teoriksiz, mana bu praktikada yoki davlat ishida ishlamagansiz-da? Yo'q, ishlagan. Ну, anaqada institutlarda baribir svobodniy grafik bo'ladi. Siz bilasiz, lekin davlat boshqaruvida уже boshqacharoq ketadi rejim, объём работы, режим работы. Shu narsaga tayyormisiz, ertaga kelib? Men to'g'ri oxirgi 6-7 yil institutda ishladim, universitetda ishladim. Undan oldin zavodda ishlaganman 3 yil. 3-chi gidrometallurgiya zavodida ishlaganman. İş rejimi bo'yicha muammo yo'q menda. Xo'p, mis sanoat klasterlarini rivojlantirishga innovatsiya qanday podxod, innovatsion metodika nima taklif bera olasiz? 2-3 gapirib o'tsangiz. Tem более siz mana shu soha bo'yicha уже doctor of science ekansiz, bilibsiz. Gapirib. Doctor of science aynan bu soha bo'yicha emas, to'g'rimi? Doctor of science ilmiy ishim boshqa sal boshqacharoq mavzu, no mis sanoatiga tegishli. Mis sanoatiga tegishliku, faqat molibden ajratib olish bo'yicha ishlaganman. Mis sanoati bo'yicha ham o'sha ilmiy izlanishlarim bor, klasterini rivojlantirish bo'yicha har xil o'sha chet el tajribalarini ko'rganman, bir izlanib ko'rganman. Misol uchun o'sha mis demak o'sha oxirgi metal olingandan keyingi obrabotka qilish jarayonlari birinchi navbatda o'sha misdan bizda tayyor mahsulot olish muammosi. Tayyor mahsulot olib, o'sha eksportga yoki umuman ichki bozorga xomashyo sifatida emas, misni misli mis tarkibli qotishmalar, o'sha mis tarkibli qotishmalardan tayyorlangan buyumlar, xo'jalik buyumlari va hokazo o'sha turli mahsulotlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish bo'yicha yo'lga qo'yish kerak deb hisoblayman. Undan keyin bevosita mani o'zim ishlagan yo'nalishim shlaklardan misni ajratib olish. Chunki bilamiz, o'sha mis sanoatida juda ko'p miqdorda shlak ajralib chiqadi. O'sha shlak ajralib chiqqan shlaklarning tarkibida kuniga hozirgi kecha kunduzda bitta pechni o'zida deyarli 2400 tonna shlak ajralib chiqadi. Bu shlakning tarkibida taxminan 0.2-0.3% gacha mis ketib qolish ehtimol vaziyatlari uchraydi. Juda ham tonki agar kirib boradigan bo'lsak, o'sha mis shlaklaridan misni ajratib olib, undan ham o'sha kichik buyumlar, har xil splavlar, qotishmalar olish, misga qo'shimcha sifatida boshqa ligirishi o'sha qo'shimchalarni qo'shib, har xil qotishmalar olib, ularni eksportga yo'naltirish bu ham mana shu ham takliflardan bittasi. Bunaqa narsa ham ishlash mumkin. Eksportga qarang, haqiqatdan sohangiz yaxshi bo'lasiz. Men umumiy savol bermoqchiman. Men innovatsiyani, innovatsiya vazirligini tutgan o'rni qanaqa deb o'ylaysiz? Respublika iqtisodiyotini rivojlantirishda. Vazirlikda iqtisodiyot rivojlantirish bor-da. Na, respublikada innovatsion rivojlanish vazirligini hozirgi kunda o'rni qanchalik darajada ekanligini men to'liq bilmayman, lekin o'ta yuqori darajada bo'lishi kerak. Demoqchiman, qanday? Misol uchun innovatsion vazirlik hozirgi kunda ilmiy ishlamalarni o'sha turli grantlar yordamida, turli o'sha moliyaviy qo'llab-quvvatlash yordamida ilmiy ishlamalarni o'sha tatbiq etish, ishlab chiqarishga tatbiq etish, xalq xo'jaligiga tatbiq etish bilan ancha faol yo'lga qo'yib oldi. Lekin bu menimcha hali juda kam. Chunki boshqa rivojlangan davlatlarni ko'radigan bo'lsak, aynan innovatsiyaga, ilmiy ishlamalarga e'tibor juda katta qaratiladi. Bizda bu juda kam hali. Birinchidan tarkib bizdagi o'sha olimlar tarkibi yetarli emas. Biz hali o'sha bitta ishlamani to'liq sanoat miqyosida tatbiq eta oladigan olimlar juda kam. Bu hozirgi holatdagidan kamida 3-4 barobar ko'p bo'lishi kerak deb hisoblayman.
o'sha ilmiy ishlanmalar soni sifati ham bundan hozirgi holatdagidan 3-4 kamida 3-4 barobar ko'p bo'lishi kerak. O'sha paytda savol davom etaman. Qarang, bitta ilmiy ishlanma haqida gapirdingiz. Etap-etap gapiringchi, oxirigacha nima qilish kerak? Bitta ilmiy ishlanma pul berildi. Keyingi etap qanaqa bo'ladi? Misol uchun olib sizni rag'batlantirdik. Siz bizda nima ishladingiz? Aha. Nima qildingiz keyin? İlmiy ishlamani o'sha razrabotka to'liq bo'lgandan keyin, o'sha misol uchun texnik ekonomik asoslari tayyorlanib, o'sha to'liq ishlanma 100% ishlab chiqarishga joriy qilishga tayyor bo'lgandan keyin, uni sanoat tarmoqlariga ishlab chiqarishga joriy etish uchun takliflar berilishi kerak. Taklif emas, men misol sanoat tarmoqlari olmaymiz desa, o'sha ishlanmaydi. Shunaqa masala kelib chiqyapti-da hozir. Misol uchun bitta ishlanma ishlanma deyilarda, bironta sanoat tarmog'i olmas naqasini qo'y, chunki qimmat, ikkinchidan sifatsiz bo'lishi mumkin, uchinchidan xalqaro standartlarga javob berilmasligi mumkin. O'zingiz o'zingizni ochdingiz, olim ekansiz. Aniq taklif bering, qisqaroq faqat iltimos. Bitta misol shaklida ham berishingiz mumkin. Misol shaklida, xo'p, deylik, mana misol uchun yo'nalishim bo'yicha ishlayotganimizda bitta kichik sanoatni juda ham kichkina bir qismiga ilmiy ishlanma tayyorlaganmiz. O'sha molibden sanoatida. Xuddi o'sha sanoatda bizga kichkina bir pech, oksidlab kuydirish pechini razrabotka qildik, konstruksiyasini. И mana shu pechni konstruksiyasini to'liq razrabotka qilib, o'sha har parametrlarini belgilab, o'sha sanoatda yarim ishlab chiqarish jarayonda sinab ko'rdik. Qaysi sanoatda? Qaysi tashkilot? Molibden Chirchiqdagi o'sha molibden sexida. Ularni qoniqtirdimi bergan texnologiyalar? Ha? Ularni qoniqtirdimi? Ularnimi? Ha. Ha, albatta. Ularni qoniqtirdi. Hozirgi paytda o'shani bizga bergan razrabotka qilib bergan pechni sanoat miqyosida to'liq ishlab chiqarishga joriy etish jarayoni ketmoqda hozir. Rahmat. Begzor, menda keyingi savol, mana loyihalarda o'zingiz ishtirok etganmisiz? Qanaqa loyihalarda ishtirok etgansiz? Xalqaro loyihalarda ishtirok etganmisiz? Grant yutib olganmisiz? Balki sizni ilmiy faoliyatingiz davrida ili vazirlikning o'zidan balki qanaqadir grantlar yutib olgansizlar? Vazirlikning o'zida hozir shaxsan o'zim grant yutib olganim yo'q, lekin 2-3 ta grantlarda qatnashaman vazirlikni. Undan tashqari xalqaro loyihalar bo'yicha ta'lim jarayoniga oid bitta xalqaro akademik innovatsiyalar fondi loyihasida ishtirok etib, uni yutib olganmiz. Hozirgi paytda u уже tugadi. 2021 yilgacha edi. 2021 yilning oxirida u loyihani tugatdik. Akademik innovatsiyalar fondi bo'yicha o'sha yangi laboratoriya tizimlarini institutda joriy etish orqali ilmiy izlanishlarni rivojlantirish bo'yicha o'sha xalqaro grant loyihasini yutib olgan. Bu Jahon banki tomonidan ajratilgan mablag'larga asoslangan fonddan olingan. Hozirgi paytda ishlayotganim o'sha bitta hozir ana hozir ishlab turganim innovatsiya vazirligining bitta grantida ishlayman. Bu noyob platinoidlar bo'yicha grant bor, o'sha grantda ishlayman. Biz sanoatni agentlikka bo'lib ishga qabul qilinsangiz, loyihalardan chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. Innovatsiya xabarim bor. Loyihalardan chiqib ketishingiz shart. Na xabarim bor undan. Keyin til bilish darajangiz yo'qmi? Qaysi tillarni bilasiz? Qanaqa darajada? O'zbek, rus, ingliz tillarini bilaman. Rus, ingliz tillarini to'liq o'sha gaplasha olaman, tushunaman. Masala yo'q-a, ikkita tilda nima? Yo'q, umuman masala yo'q. Hujjatlarni olib borishim, dissertatsiyamni to'liq rus tilida yozganman. Scopus qaysi jurnallarda nechta statya bergansiz? Scopus'da oxirgi marta Gordon jurnalda maqolam chiqqan. Undan tashqari yana hozir boshqa jurnalga berib qo'yganman yana. Kanadadagi bitta jurnalga berganman. Bu hali protsessda chiqmayapti, hali endi chiqadi.
Yo'q, katta rahmat sizga. Bekzod, suhbat natijasini e'lon qilamiz. Rahmat. Anaqa Feruz yana kelmadimi ikkinchi nomzod? Yo'q, kelmadi. Indirapa kelmadi. Bo'ldi, xo'p, rahmat. Rahmat sizlarga. Surxondaryo anaqa yoqib yuborasizlarmi? Kamerani va mikrofonni. Ani nesir? Mikrofonni yoqqa. Bo'ldi, tosh anaqadan chaqirib, borlar chaqirib. Surxondaryo boshqarmadan kirishgan. Boshqarmadan chaqirib. Innovatsiya rivojlanish vaziri kadrlar bo'limi boshliq Mayzer Hujjatov va mis sanoati va tasarruf rivojlantirish boshqarmasi Uralov Aytal. Boshqarma boshlig'i yuridik bo'limdan boshlig'i Demirzek Shuhrat aka va korrupsiyani kurash nazorati bo'yicha mutaxassisimiz Amin. Ilmijon Zam mutaxassisimiz mis sanoati klasterini va iqtisodiyotni innovatsiya rivojlantirish boshqarmasiga yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingizni beribsiz. Qisqa o'z istoriyangizda ma'lumot bering. İş faaliyatiga to'xtalib va tug'ilgan naqli kerak emas, bu ma'lumotingiz beradi bor. İş faaliyati istoriyasi, endi nima uchun bizani vazirlikni tanladingiz? Mana shu masalan, xavfsizlik rivojlantirish boshqarmasini tanlab nomzodingizni berdingiz. İşlayotgan joyim eshitamiz, kerakli, Shortdan gaz ximiyasi kompleks, Shortdan gaz kimyo korxonasi, Qashqadaryoda joylashgan ishlab chiqarish politsiya. Ishlab chiqarish politsiya. Hozir sizlar vazirligingizlar tanlayotgan imina shu adellar tanlayotgan sababi ishlab chiqarish bilan uzviy bog'liq bu sanoat bilan. Shuning uchun menda qiziqish uyg'ondi. Adashmasam 2020-yilda prezident qarori ham chiqdi. Bu sanoat 51-59 bo'yicha bu sanoat bo'yicha 21-yilda chiqdi. Da, 21-yil chiqdi. O'shanda ko'rsatilgan o'sha sanoat klaster yaratish. Bizda hozir qaqrash o'zbek neftigaz sistemasida ham neftigaz kimyo klasteri bo'lyapti. Shuni hisobiga shu ozgina tajribam borligini hisobida yo'nalish o'zgartirib, endi yaqinda o'zimning karyeramni ustida ishlash uchun shu yo'nalish tanlaganman. Shu tana gaz ximiyasi kompleksida ta granulli polietilen chiqdi. Da, drobni 0220. Da, da, это которую только что сказали. Сейчас именно молодые техника таминаты будут муханды. Это снабжение. Снабжение вы покупаете реагент, получается. Да, миски реагент. Импортируете, получается. Ну, не только миски. Не-не-не, у меня основной импорт будет. Основной химический реагент и запчасти мы покупаем. Это будет через, все-таки это государственный запчасти, поэтому делаем это через есть специальный закупочный сайт, вот оттуда делаем. Вот ехарит.уз, етендер.уз. Хорошо, хоп. Lekin klaster to'g'risi уже как бы чуть-чуть тәжірибе болды. Нима такліфлер сіз берадіз? Хали уже ijobiy bo'lib protsessda bo'layotgan taklif emas, o'zi shaxsan o'zingizga. Agar хоп, уже
Adashmasam, asnomim endi hozir Globokudar va AGMKda bo'ladi. Mis sanoat bo'yicha adashmasam. O'sha bir-biri bilan o'zbek bog'liq AGMK mis sanoatini ishlab chiqarayotgan bo'lsa, keyinchalik bu mis sanoat klasteri mana bu oddiy bir texnologiya telefonni oladigan bo'lsa ham, yangi mana bu Artel'larni ishlab chiqarishda ham mis sanoat mis juda katta rol o'ynaydi. O'sha bilan o'zbek bog'liqda klaster joriy etilib, ularni innovatsiya olib kirib mana ishini yengillashtirish. Asnomim bizda mana hozir oddiy misol sizlar oldinglarda qog'oz tashlaganlar. Innovatsiya o'qirib, shuni elektroniya qilib, o'sha elektroniyaga nima ketadi? Shuni sizlar ham o'sha oddiy misni ham ishlatasiz o'sha elektroniya. Masalan, bir noutbuk olib kirsangiz yoki iPad oldinglarda tursa, ortiqcha mana bu daraxtlar kesilishi yoki boshqa narsalardan voz kechgan bo'lamiz. Ha, fikrim. Innovatsiya degani nima tushunasiz? Innovatsiya bu aslan va o'zim tushuncha qulaylik. Misol uchun har bir narsaga innovatsiya olib kirsa bo'ladi. O'zim ishlayotgan sohadan kelib chiqib aytaman. Innovatsiya olib kirish bir produktni masalan realizatsiya qilish tomonida innovatsiya qilish kerak, to oxiriga yetib o'sha produkt chiqquncha o'sha innovatsiya ishlashi, o'sha innovatsiyani nomisi davomiyligi. Agar innovatsiya qanchalik darajada zo'r bo'lsa, o'sha realizatsiya darajasi davomiyligi. Не, вы цепочка технологического процесса это вас, да, а именно инновация. Қўлингизда мамти хосдан қўпача устига қўйиб, юмшароқ қилиб ўтираман. Бу ҳам қўлингиз, но это не инновация. Это реал. Пример. Смотри, производство дошли, там масса инноваций, можно мне 30, да? Что на газах химический комплекс, для меня родной комплекс, я это прекрасно знаю. Мы там работаем. Мы экспортировали продукцию Султана Франшина, когда мы это сделали, поэтому я... Инновация. Еще по этому курлинята, вот именно шутаногаза химические комплексы, инновационные комплексы, да? Самое на высшем уровне болгия, еньги оборудование, еньги массовое шкаф. Да, инсон фаулиат, канча дарежи до кихмейтериш, инсон фактор, человеческий фактор кихмейтериш, инновация до сиян боле. Человеческий фактор, вас она ищет обчитарище, сезгубы спорьянсы, оди газдам, метан, этан, пропан, бутан. O'sha metan etan propan butanni siz o'zingiz olmaysiz, o'shani zavod oladi. Zavodni qancha rivojlantirib, modernizatsiya qilib, innovatsion g'oya kiritsangiz, o'shuncha человеческий faktordan uzoqlashadi. Hammasi algoritm sohasida ketaveradi. Ishsizlik soni ko'payib ketmaydimi? Ishsizlik soni ko'payib ketishimi? Lekin o'sha algoritmni ishlab chiqarish bo'yicha ham ba'zi mutaxassislar kerak bo'ladi. O'sha lekin misol bitta o'rinni qisqartirib tashlayapti, 6 o'rinni qisqartirib tashlayapti, nima yaxshi kerak? İşsizlik o'rni masalasi deb chiqardik. İşsizlik o'rni endi bu mavzum mehnat bandligi sohasida unaqa ko'p tushuncham yo'q u. İşsizlikda. Lekin oddiy misolda masalan, men o'zim iqtisodiyot moliya yo'lini fakultetini bitirib, snabjeniyaga ishlayapman-ku. Men boshqa yo'nalish tanlab o'z ustimda ishlab nima deydi, o'zim ustimda ishlab, boshqa yo'nalish tanlab, boshqa qiziqishlarim asosida boshqa yo'nalish tanlashni boshladim. Men aytmoqchiman, ishsizlik soni ko'payishi mumkin, lekin odamlar o'zim ustida ishlasa, ценный kadrlar hamma joyga kerak, chaqirib olasiz. Innovatsiya bilan iqtisodni bir bog'lab bera olasizmi? Innovatsiya bilan iqtisod. Innovatsiya ko'proq muhimmi, iqtisod ko'proq muhimmi? Men misol uchun innovatsiya qilyapsiz-da, qulaylik, boshqa lekin iqtisodni rivojlantirish kerak emas, bu demoqchiman. Innovatsiya bilan iqtisodni bir-biriga bog'lasa bo'ladi. Oddiy misol, men o'zim endi jarnaqa tushunmayman. Ajnes buxgalteriya sohasida ishlayapman. O'sha oldin sizda bo'lsa shot faktura bir-biriga qog'oz sifatida yuborishgan. Bir-biriga masalan yuk yuborasiz, mana bu bitta suvni olish uchun shot faktura qog'oz yozib berardingiz, uni olib kelardi, registratsiya qilardi buxgalteriya. Yo'q, hozir innovatsiya kiritildi o'sha joyga. Innovatsiya kiritilgan, raqamlashtirish kiritildi. Shuni hisobiga hozir elektron shot faktura keladigan bo'ldi. Siz realni ko'rgan narsangiz E+ oddiy misol, hozir menimcha o'sha raqamlashtirish deganingizga esimga tushib ketdi. Markirovka urilish boshlandi. Oddiy misol, oldin sanab chiqishgan bitta 10 ta bor, polietilen truba bor, 10 ta xalta bor, 10 ta bu bor, truba bor deb sanab chiqishgan. Hozir yo'q, markirovka bo'yicha oddiy misol qo'lingizda o'zini sensorni tajib bor, o'sha bilan hisoblab ketaveradi. U avtomatikki kompyuterni sistemaga tushadi. Mana sizga ekonomika bilan bog'langan innovatsiya. Siz
ne dedi? Adaşmıyorsunuz, anak kursu. Так, такой вопрос. Бакалавры 19-й yılda bitirgansiz. Магистратура докласс? Yo, магистратура Qashqadaryoda bo'lganligim sababli magistratura o'qish yo'lini tanladim. Так, lekin u joyingiz bitta Toshkent. Да. Rus tilida, ingliz tilida. Ну, английский у вас мистер bitirgan. Ну, русский язык. Open Trail. Кил, Open Trail. Программа. Я бара можно и не употреблять английский язык. Ну, да. Все таки, да? Не, ладно. Я спросила, на как у вас дипломная защита была или вы проект защищали? У меня диплом защита был, я на как у меня. Кайсы? Эсэнгэ доулат ларына мустақылыгы ерскэндан кинге хсоби узгарыш. Талаген. Все хорошо, соли барма? Да. Май, рахмат, азын, субада хуйясны. Рахмат, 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 рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат. Surxondaryo fabrika nomer 3. Ha. Ha, qog'oz qo'yib tashladi. Endi anaqa bilan turamiz, planshetni. Men yashitdim ustol. Qog'oz bilan qo'yib tashlaysiz. Siz yerda o'tirib turasiz. Ha? Siz yerda o'tirib turasiz. Ta. Zvukni o'chirib Surxondaryo ana kamerani yoqib qo'yinglar. Alo, javob? Ya zabona ketgan ekan. Suhbat edi. Mana keladi. Rezvanitsi. Tak, mikrofonni yoqarasizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tak, mana Natali Shahzod, adashmasam. Yürüp yapmasın. Hazır bizden iki kişinin nomzod verilgen iken eş kurbanı Furkat'a keşiyordular. Ha, iki bir kişi arıyor. Allah ilgini çıkmadı. Ha, ikincisi Mehmet Aliyev. Yok ha? Yok yok, bu kişi yok. Eş kurbanı Furkat'a keşiyordular. Arası olsa, bir kişi kurarım. Tabiyle boş gelinize sohbattı. Qo'shganmiz. Salom aka, innovatsiya rivojlanish vazirligi kadrlar bo'limi boshlig'i Hujrat Vayzera. Mis sanoatini rivojlantirish boshqarmasini boshlig'i Umdalov Akmal, yuridik bo'limi boshlig'i Egamberdiyev Shuhrat aka, tarmoqlarni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Botir aka Qo'rqmayev. Так, и korrupsiya qarshi nazorati bo'limi Qodimni suhbatlashadi. Sizlar siz o'z istorisida qisqa ma'lumot bering, ish faoliyati to'g'risida i masalan ta'sirni bag'zodobni rivojlantirish boshqarmasini nima uchun tanladingiz va vazirlikni nima uchun tanlaganingiz? Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari. Demak, o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, Eshqurbon Furqat Bozorovich 1984-yil 28-avgust Surxondaryo viloyati boshqarmasi bor. Я же сказала, мама, ищ фаулят из бойчей, я попробую, если...
Termiz, Termiz Mühendislik Texnologiyalari Institutida, Yengil Sanoat va Kimyo Texnologiyalari Fakultetida dekan lavozimida ishlayman. O'zimning mutaxassisligim shu kimyogar texnolog, Toshkent Kimyo Texnologiya Institutida 2019-yilda o'zimning o'sha doktorlik dissertatsiya ishimda himoya qilganman. Asosiy o'zimning mutaxassisligim bu bakalavr bosqichida ham, magistraturada ham o'sha mis va uning birikmalarini ajratib olish va ularning o'sha foydalanish sohalari bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borganman. Asosiy chiqarayotgan ilmiy maqolalarim, ilmiy tezislarim, bundan tashqari hozirgi kunda aynan mana shu soha bo'yicha ilmiy loyihalar ustida ham ishlayapman. Umuman olganda mis sanoati O'zbekistonda juda ham o'sha rivojlantirish kerak. Sababi misga bo'lgan bizning o'sha tabiiy boyliklarimiz zaxirasi juda ham ko'p. Masalan, o'sha Navoiyda yoki Olmaliqda yoki aynan Surxondaryo Xonjizada, lekin bu bo'yicha o'sha ishlar ancha orqada. Meni shu o'zimda ilmiy ishim bo'yicha Olmaliq kol metallurgiya kombinatiga borganimda ham ancha nima deydi, boyagi sarson sargardanchilik bo'lgan. U yerga borib, bu yerda asosiy masalan qilingan amaliy ishlar bilan nazariy ishlarni amaliyotda bajarish imkoniyati kamroq bo'lgan. Endi men o'ylaymanki, innovatsion va rivojlanish vazirligining asosiy maqsadlaridan bittasi bu fan bilan ishlab chiqarishni integratsiya qilish. Lekin bizda ilm fanimiz ancha ilgarilab ketganda ishlab chiqarish yoki bo'lmasam o'sha amaliyotimiz juda ham orqada. Aynan o'sha mis sanoatini oladigan bo'lsak, Olmaliqda o'sha mis boyitish fabrikasiga borganimda bu yerdagi barcha qurilmalar yoki o'sha jihozlar ham eski o'sha zamonda qolgan. Internetga kiradigan bo'lsak, Xitoy yangi abarudovniyalar 3 yil ichida juda yangi katta abarudovniyalar olib qo'yildi. 2019 himoya qilganman. GDT 2011 dan 2016 yilgacha men asosan shu bo'yicha ancha tashkilotlarga borganman-da. Endi mana hozir innovatsiya rivojlanish vazirligida ham bo'layotgan amaliy fundamental yoki bo'lmasam o'sha innovatsion grantlarni oladigan bo'lsak, aynan mis bilan bog'liq bo'lganlar soni juda ham kam. Yoki o'sha mis sanoati bo'yicha qilinayotgan ishlar salmog'i juda ham kam deb o'ylaymanda. Shuning uchun ham albatta bu boshqarmani ochilgani birinchi navbatda juda katta bu e'tibor. Endi asosiy baraka qilinadigan prezident qarorlari bo'lgan 2021-yilda sanoat klasterlarini ochib barobar. Menda savol bor edi, men. Lekin Furqat aka, mana iqtisodiyot tarmoqlarini bevosita biz ilm fan asosida rivojlantirish asosiy vazifamiz. Shunga hozirgi kunda mana kimyo yo'nalishida ham dars beryapsiz. Umumiy kimyo kafedrasida o'qituvchi bo'lgansiz. Shu yo'nalishda shu boshqarma aynan kimyo sanoati bilan ham bevosita hamkorlik qiladi. Siz hozirgi kunda o'sha tarmoqlardagi qanaqangi amaliy hamkorlik bor o'sha institutingiz bilan, o'sha filial bilan, o'sha o'zingiz kafedrangizdagi olimlarni qanaqangi o'sha korxonalar bilan amaliy hamkorlik qilgan va natijalar. Endi bizni universitetimizda jamoasi asosan o'sha bizda eng yaqini bu Xonjiza konboychish fabrikasi bor, xabarlaringiz bor. Aynan o'sha yerda endi u yerda ko'proq ishlab chiqarish yo'q hisobi. Sababi u yerda faqat boyitiladi, bular hammasi Olmaliqqa olib ketiladi. Endi o'sha bilan biz ko'proq hamkorlikda hamkorlik qilganmiz. Qanday hamkorlik? Bu faqat amaliyot masalasi. O'sha talabalarni olib borib, u yerdagi jarayon bilan tanishtirganmiz. Lekin aynan u yerdagi jarayonga bironta nima deydi, muammoni o'rganib yoki o'sha muammoni hal qilish bo'yicha ishlar qilinmagan. Sababi o'sha amaliyot uchun ham ruxsat olish ancha muncha murakkabroq bo'lgan. Lekin ilmiy adabiyotlarni oladigan bo'lsak yoki nazariy tadqiqotlar, nazariy ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, misni ajratib olishda shu Xonjizaning o'zida ham amalga oshirish imkoniyati bor. Masalan, uni boyitib, o'sha temir yo'l orqali olib ketmasdan shu yerda o'zida o'sha misni ajratib olib, o'sha yerda qilish mumkin. Agar biz o'sha yerda buni ishni amalga oshiradigan bo'lsak yoki o'sha fan bilan ishlab chiqarishni integratsiya qiladigan bo'lsak, men bilaman iqtisodga juda katta foyda beradi. Foydasi ancha-muncha. Bizda zaxirasi ko'p, Xonjizada.
Lekin muammoga qanaqadir yechim bormi? Shu olimlar amaliyotdan tashqari o'sha tarmoqqa kirish qiyinchiligi muammosi bor dedingiz. Shunga qanaqa yechim taklif berasiz? Fanni olimlarni, o'qituvchilarni tarmoqqa kiritish uchun. Aha. Endi qarang, bu yerda boyitish jarayonida asosan bu yerda flotatsiya usuli ko'p ishlatiladi. Flotatsiya boyitish deyiladi. Tashkiliy muammo bor, to'g'rimi? Sizdan hozir natija so'ragandan keyin biz kirolmayapmiz. Amaliyotdan tashqari boshqa masalalar bo'yicha ular bilan aloqa yo'q. Shu aloqani amaliyotdan tashqari boshqa tadqiqot ishlariga, ular muammolarni o'rganishga, to'siqni yechishga qanaqa taklif beradiz? Taklifi shunday taklif bergan bo'lardim. Bu anchadan buyon o'ylab yurgan narsa. Mana muhtaram prezidentimiz ham aynan mana shu masalaga to'xtalib o'tilyapti. Talabalarni yoki o'sha magistrlarni aynan o'sha ishlab chiqarish bilan bog'lash yoki u yerga borib ularni 0.5 stavka yoki 0.25 yarim qandaydir bog'lagan holatda u yerda masalan ish bilan ta'minlaydigan bo'lsa talabani. Talaba bemalol shu zavodga kirib, u yerdagi hamma muammolarni yoki bo'lmasa o'sha ketayotgan jarayonlar bilan to'liq tanishadi. Va o'z-o'zidan ular kelib fikrlashadi yoki o'zining o'sha bilimiga, nazariy bilimiga tayangan holatda nima deydi? U yerda fikr bera oladi. Masalan, bu qurilmani bu yerni ozgina to'g'irlasak yoki bunday qiladigan bo'lsak, yoki mana bu flata reagentni boshqasi bilan almashtiradigan bo'lsak, arzonroq tushadi, yoki buni mahalliy xomashyo bilan almashtirish imkoniyati bor degan fikrlar bilan o'zining bilimini ana qiladi. Masalan, biz bu yerda auditoriyada ularga bilim beramiz. O'sha aytilgan 4+2 dasturi bo'yicha 4 kun o'qish jarayonida bo'ladi, 2 kun ishlab chiqarishda ish bilan ta'minlanadi. 2 kun o'sha borib o'sha yerda ham o'zining ishini bajaradi, ham u yerdagi o'sha muammolarga o'zining yechimini, taklifini beradi. Yoki ularni olib kelib, biz bilan bu yerda auditoriyada o'tirgan holatda bir yig'ilish qilib yoki seminar yoki bir master class qilgan holatda bunga yechim topish imkoniyati bor. Lekin hozir masalan biz boramiz amaliyotlarga, o'qituvchilar, talabalarni olib boramiz, faqat tanishuv amaliyoti. Masalan, bu qanday ishlaydi yoki bu joyga nima ishlatiladi yoki u qanday bo'ladi degan savollarimizga bitta narsa aytilgan. Bu biz bilmaymiz uni yoki biz mutaxassis emasmiz yoki buni bilishlari shart emas degan ular aytilgan. Lekin juda yaxshi bo'lardi o'sha ishlab chiqarish korxonalariga talabalarni kiritish yoki ularni o'sha yerda ish bilan ta'minlash. Bir savol. Qatrak bo'ldi. Furqat aka, savolim qarang, hozir shu paytgacha bo'lgan faoliyatingizda siz dekan lavozimigacha ishlagansiz. Shunday. Kafedra bo'lgan, ishtadir xodim bo'lgan xulosangizda, hozir endi vazirlikda yetakchi mutaxassislikka topshirgansiz-da. Ertaga ko'zingiz yetyaptimi, ishlab ketaman. Men просто balansni bir ko'rsatib o'tmoqchiman sizga. Ertaga turkun topshiriq bo'ladi, yugurishlar bo'ladi, bir qo'shimcha konferensiya bor, tashkiliy masalalar bo'ladi. Qiynalib qolmaysizmi? Chunki sizda bugunki oldin qanaqa topshiriq berish vazifasi ko'proq bo'lgansiz. Nima deb o'ylaysiz o'shanga? Topshiriq berish, endi yoshim 38-da, topshiriq berish masalasiga keladigan bo'lsak, shu yoshimizgacha ham masalan rektorimiz bor, prorektorlarimiz bor, undan tashqari o'zimizni ustozlarimiz, ilmiy rahbarlarimiz bor. Buyog'i aytganingizdek, topshiriqlarni bajaramiz. U topshiriqlar shu paytgacha bajarib kelgan, hammasini bajarganmiz. To'g'ri, qo'l ostimizdagilarga ham topshiriq berganmiz, boshqa qilganmiz. Ну, qarang, institutda объём работы и режим работы более на гибкий график, то-ма, свободный график. А davlat boshqaruvida umuman rejim va объём работы umuman boshqacha. Насколько вы справитесь? Birinchi savolim, ikkinchi savolim, endi siz Surxondaryoda turyapsiz, Toshkentga ko'chib borish masalasi qanaqa bo'ladi? Ikkinchi masala, uchinchi savolim, kelgan Scopus jurnallarida qaysi jurnallarda maqolalarni chiqargansiz? Oxirgi maqolangiz 2000-yilda qachon chiqqan? Rahmat, birinchi savolingizga javob beradigan bo'lsak, endi aynan sizlarning tashkilotlaringizda imkon darajasida ko'nikib harakat qilaman o'sha talablarga to'liq bajarib ishlashga imkon darajasida harakat qilaman. Ikkinchi savolingiz Toshkent shahrida yashash masalasiga keladigan bo'lsak, o'zim Toshkent kimyo texnologiya institutida himoya qilganman. Tashkil umrim 9 yil davomida o'sha Toshkent bilan savmesni aloqa bo'lgan. 2011-yildan toki 2000
17-yilgacha Toshkent shahrida yashaganman. Toshkent kimyo texnologiya ilmiy tadqiqot instituti bor, akademik jami islomlarning institutlari. O'sha yerda ilmiy tadqiqot ish qilganman. 17-yildan buyog'iga o'sha Surxondaryoga Termizga kelib, o'sha bayaqa nima deydi? Hayot taqozo qilgan 2017-dan buyog'iga ishlayman. U yerda nima deydi? O'sha hamma sharoitlarni, imkoniyatlarim yetarli. Uchinchi savolingizga keladigan bo'lsak, ikkita Scopus jurnalida maqolam e'lon qilingan. Endi aynan jurnalning o'zi hozir esimda yo'q. Ikkita maqolam Scopus jurnalida e'lon qilingan. Bor. Bu bittasi 2020-yilda, ikkinchisi 2021-yil. O'tgan yil va undan oldingi yil. Yana bittasi 2020-yil. Loyihalarda, xalqaro loyihalarda ishtirok etganmisiz, grantlar xalqaro yutib olganmisiz, yoki ichki O'zbekistondagi loyihalarda vazirlik ham finansirovida loyihalar e'lon qilamizmi? Vazirlikka topshirganmisiz, rahbarlik topshirganmisiz, ishtirokchimi, hozirgi kunda loyihani ishtirokchimisiz degan savol. Endi 2021-yilda BMT bilan hamkorlikda o'tkazilgan startup tashabbuslari 2021 xalqaro tanlov bo'lgandi. O'sha tanlovda o'tgan yil o'tkazilgandi $5,000 miqdorida, ya'ni 50 million so'm grant loyiha yutib olgandik. Bu bo'yicha ishlab ketyapman. Qaysi davlat e'lon qilgan xalqaro? O'zbekiston. O'zbekistondagi o'sha Bandlik vazirligi bilan BMT ikkalasi hamkorlikda o'tkazgan mana shu. Innovatsiya rivojlanish vazirligida ham asosiy o'sha nima deydi taqdimotlar innovatsion rivojlantirish vazirligida bo'lgandi. Usmon aka degan kishi o'tkazdilar, yanglishmasam, startup tashabbuslar 2021 o'tdi. Bundan tashqari doimiy ravishda o'sha innovatsion rivojlanish vazirligiga rahbar sifatida ham 2-3 ta loyihalar topshirganmiz, berganmiz. Mana yaqinda muhtaram prezidentimizning qarori chiqqan, o'sha qaror loyihasida ham bitta o'sha grantimizni xudo xolasa noyabr oyidan ishga tushirish niyatimiz bor. Unda ilmiy rahbar sifatida qatnashganman. Endi undan tashqari ham ko'plab qatnashilgan. Endi ayrim sabablarga ko'ra o'sha moliyaviy tekshiruvlar boshqa bo'yichalar nimadir qilib qaytilgan, boshqa qilgan, ana xuddi shunday. Lekin ijrochi sifatida qatnashganman. 5 ta 6 ta loyihalarda o'sha Toshkent kimyo texnologiya loyihalarida ishtirok etmaysiz. Vazirlikda. Yo'q, hozir yo'q. Hozir yo'q. Bu yilgida yo'q, o'tgan yilda oxirgi stulda. Savollar bormi? Yo'q. Ha, rahmat sizga. Faqat suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Xo'p. Ha, kemaga. Xo'p, anaqa Surxondaryoda kelishmadi? Bu tashkil yurak qoladi. Birdan nasib ketdi. Ishdan chiqib ketib qoladi. Sizchi? Shahar emasmi? Kepkani yechasmi? Birinchi savolim bor edi. Ha, bo'ldi. Tanishtiring, birinchi o'zimni tanishtiring o'zingizni. Innovatsiya rivojlanish vazirligi, Markaziy apparat boshqaruv kadrlar bo'limi boshlig'i etib xizmat qilaman. Sanoat klasterlarini rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Ulug'ov Akmal. Tarmoqlarni rivojlantirish boshqarmasi boshliq o'rinbosari Botir aka. Korrupsiyani nazorati bu mutaxassisi suhbat o'tkazamiz. Qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot bering, ish faoliyatingiz to'g'risida i ayni sanoat klasterlari va iqtisodiy innovatsiya rivojlanish boshqarmasiga yetakchi mutaxassis lavozimini nima uchun topshirdingiz? Innovatsiya rivojlanish vazirligini nima uchun tanladingiz? Xabaringiz bormi vazirlik to'g'risida? Vazirlik nima bilan shug'ullanar ekan? Qaysi yo'nalish bo'yicha ishlar ekan? Shularni gapirib o'tsangiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Tanishganimdan xursandman. Men o'zim Sinham bilan Tursun Uzoqov 82-yilda tug'ilganman. Aslida Buxoroliman. 13 yilda Buxoro davlat universitetini ixtisoslashtirib bitirganman.
2019-2020 yıllarda özümüzde mühendislik institutunda akbarat teknolojilerini rivojlantirish ve tecrübe üniversitesi fakültesinde magistraturamı okudum 2 yıl. Magistraturamı okuduğum vaktimde 2. kursumda 6 ay fakültesinde özümüzde laborant bölüm işledim. Hozirgi ish faoliyatim temir yo'l O'zbekiston Respublikasi temir yo'llarida ishlayman. CMD, ya'ni monitoring. Buxorodami yoki Toshkentda? Toshkentda. Monitoring va diagnostika bo'limida ekonomist bo'lib ishlab kelyapman 6 oydan beri. 1 fevraldan beri. Innovatsiya vazirligiga yuborgan hujjat topshirganim, endi men o'zim masalan nima uchun iqtisod bitirganman? Iqtisod rivojlantirish Masalan, bu iqtisod sohasiga taalluqli bo'lganligi uchun bunga topshirib ko'rdim. Mana Moliya vazirligiga topshirgan tuman bu. Argos bo'yicha. To'g'rimi? Endi mana hozir ishlab yurgan bo'lamdan oylik olaman. Innovatsiya rivojlanish vazirligini o'zi tanishtirsin, nima yo'nalish bo'yicha ishlaydi? Ishlash endi qanday yangilik yaratish bo'yicha mana bu mana kim uchalar chiqarish. Yangilik yaratish bo'yicha. Endi yangi texnologiyalar yaratish bo'yicha narsa yangi o'sha bo'yicha ishlasa kerak. Yana mana ish kitobini chiqarib nima qilmoqchi bo'ldim. O'rganman. O'rganmasa qatga topshirayotganman. Hop, biz sohasida nimadan xabaringiz bor? Innovatsiya deganda nima deb tushunasiz? Misol tariqasida ayting. Innovatsiya? Yangilik. Yangilik. Nima deganda yangilik? Qanday qilib masalan yangi o'zini nimasidan g'oyasidan kelib chiqib yangi bir nimadir texnikami buyurma nimadir yaratish axborot texnologiyalari asosida o'ylatgan bo'lsa bir programmami yoki qanday robot texnikasi nimadir yaratish innovatsiya savoli bormi? Buncha javobimiz bo'yicha innovatsiya bo'yicha nima yo'q bo'lgan qo'shimcha qilib beray ana o'sha programma mahsulotni yaratdi bunun için yani bir türlü doğru mu? Kaçan ki inovatif bulardı, kaçan ki şu pansı bulardı, top değil çünkü. Tüm orta top olarak bir davranlar, davranlar kesmiş bir şey var. Çünkü inovatif. Bugün geçiyor, bu o yaşaydı. Bu sorduğum ben fark etmiş bir şey gibi inovatif. Bu koşunca. Ne sorun ki ben teknolojik canavarlarda akademik boşluk üstünde Takasını deniyor. Ah, ki maksimum olarak da asosiy faaliyetlerden biri. Yo'nalishda ishlaganman. Oziz aytayapman, mis sanoatidan masalan nima yo'q, tanish emasman. Uzada hozir 2 yil magistraturamiz xabarimiz bor, koronavirus boshlangandan keyin onlayn onlayn bo'lib ketdi. Aksi o'qmadik to'g'ri. Onlayn kurslar bor, texnologik kompyuter texnologiyalar virusda asosiy muhim Teknologiya. Ekonomist ma'nosida, ekonomist ma'nosida.
Toshkentda. Texnikalarni ko'pchilik tushunaman. Masalan, mana stanov bo'ladi, boshqa bo'ladi. Men yoshligimda shunday bir mavzu bo'lgan. Uyda kelib qolsa, televizor bo'ladi, boshqa. Qurilishni qobiliyatsiz bor. Qona, mana qarasam, yangi bo'lsa, mana ko'rganda mana qolishdi. Bu zaman ko'tarib tutib olmaganda, mana bu masalani yoshligimda. Kompyuter suv texnikasida ishlash kompyuterda ishlayman. Biroz o'zingizga kerak bo'lsa, Excel'da bo'lsa, nima desa. Til plus darajasi qanaqa? Rus tilini ingliz tilini. Tushunaman, rus tilini tushunaman. Ya'ni gapirishga uncha nima yo'q, tushunaman. Angliz tili. Yo'q. Balki ko'proq chet kompyuterda kerak bo'lsa. Endi, harakat qilaman. Kursga borishga nima yo'q. Nima bo'yicha Google Telegram Mamur, bayan kim olur mu? Ya kana kay. Argusta. Kaşkadarı dağınız. Bu adam kırış kiri etti ne yaptı? Kaşkadarı da. Abbas kiri. Telefon kaldı mı yaklaştı? Lanç bantı. Tamam ki familie istanştır arasın. Muhammed Abbas şu an. Ha Muhammed Abbas, uzun zaman yaşta mı tishlişken? Tanıştır şu haberiz var ki, nasıl aslında merkez yapar attı. Xodimlarga suhbat o'tkazamiz. Sizlar tas qisqa o'z istoriyangizni ish faoliyatingiz bo'yicha tanishtirib o'tsangiz, yaqin bo'lsangiz. 2019-yildan beri bu yashnoviy assotsiatsiya parkida o'z faoliyatimni boshlaganman. Direktor yordamchisi lavozimida ishlaganman. Unda Farhod edi-da yashnoviy. Shu keyin loyihalar bilan ishlaganman ko'proq. Loyihalarni jalb qilish, saralash, baholash ham boshqa bo'lgan bilan shu loyihalarda ko'p ishlayman. Aynan shu loyihalarda loyihalar topib, 10 ta loyihani topganman. Chalib turganman, yaxshi o'zimga borib. Так, bakalavr bitirgansiz, metallurgiyada, universitetda magistraturada o'qiyapsiz. Magistratura yo'q, endi xohlasiz. Niyat. Niyatingiz bor. Xo'p, endi prinsip innovatsiyani ichida yurgansiz, innovatsiya deganingiz Тем более, я же наоборот, для производства предпринимателям нам ищли с литором, так как орлам нам. Уже реально кузол, без утки нам надо. Примерно. Примерно, сочин. Лайхам солдат. Как чум утки они сделали? Чувствуем, что лайха бар, сублимация, он сам не вылан, сублимация. Она пустошь. Укрутилянный мир, сублимация, сублимация. Bu yengiliydi, bu soğuşun 30-40 yıl geçen bir yol oturardı. Bayın kısmat postal geldiği var, ana yengiliyi yaratardı. Soğuşun. Ama yengiliyi bayanlılığı yaratardı. Soğuşun zahirada çünkü onun yaratardı. Toprak, hiç kanaka yaman bu miydi? Uzun hususiyatı uzda kalardı. Vitaminler uzda kalardı. Ben uşağın boğulan geldi, fazlaka. Fakat kurtardı buldum. Kurtuş jarayonu. O şey sublimasyon yengeliydi. Hatta это уже yengelimas, de? Ну хорошо. Savollar. Ben o'zim bilan bir gaplashdim. Ko'proq ma'lumot olganim uchun savol yo'q. Albatta agar bir ta'zirlikda, masalan,
sohani rivojlantirishni o'zingizda taklif yoki inisiativa bo'lsa, bering o'zingizga. Nima taklif qilgan bo'lardingiz boshqarmani rivojlantirish uchun? Boshqarma va to'liq nomi, bilasizmi to'liq nomi? Boshqarmaning to'liq nomi Urganchda sanoatni klasterligi rivojlantirish. Chala. Maqsadni rivojlantirish. Ana o'sha narsa. Qanaqa taklif bergan bo'lardingiz? Taklifim o'zingizdan geologiya sohasi o'qigan ekan. Metalurgiya yordamida ishlab chiqaramiz. Hozir taklifim xohlasa endi kirsam shu o'zimga yo'nalish soha bo'yicha qo'ldan kelgancha. Ne konkretni anaqa bir ikki taklif deb so'rash bilan xudo xohlasa bir nima chiqaraman, o'ylab ko'raman deganmasdi. Konkretni. Misolchi energiya sarfi energiya siyosatda energiya samarador texnologiyada keng javob berish talabi bo'ldi. Ko'p texnologiya metallurgiyada ko'p miqdorda talab qiladi, ko'p miqdorda qo'shilgani o'sha muammoni misol o'sha problemlarni yechim bo'lsa faqat taklif bo'lsa texnologiyani sport jihatdan samaradorligini oshirish bo'yicha taklif qilish mumkin. Metallurgiyada misol uchun vod shu xomashyoni klasterini xomashyoni tayyor bo'lgungacha tayyor mahsulot bo'lib chiqib ketgungacha jarayon klaster deyiladi bo'yicha shu jarayonni endi hozir endi taklifi tezlashtirishmi misol uchun bir soatda bo'ladigan jarayon misol bir kundaga ketadigan bo'lsa shuni bir 40 minut yarim soat qilish misol uchun endi hozir kelgan narsa mana o'zimni yondoshimdan kelib chiqib qolganman. Xizmatlarda komandir bo'lib bo'lasiz. Qaysi bitta? Namanganda. Qoraqalpog'da. Qoraqalpog'da. Bo'ldi, men so'ldi. Yo, savolga qaysi tildan bilasiz? Rus tili, sanskrit. Men harakatdaman o'rganish. Ruski yozib nima qilmayman. Rasman yaxshi. Aha. Хорошо, мен бір сұрақ қоям. Рахмет. Сұхбат нәтижесі. Рахмет. Сау болыңыз. Бүгін мен бір қалпыс деген жігіт өзінің кафедрасынан қатынасып рұқсат сұраған кеше. Мен өзімді бір рұқсат бере алмаймын деген. Чүнки яққа барсам деді, гәпсіз көбейіпті. Чүнки олар таныш мені оқытушыларым білән, инженерлер халық қарақтарлар. Кафедраның өзінен қатынасам болады ма? Мен бүгін телефон қылам, телефон қылам. Zoom sıraqlaşıb gəlin bu məsələyə. Kim hazır? Yəni bilən məta, ha, Kevin. Kim siz? Amoyunun bitta qızı idi, Karima Şahmanzada. Oturun. Kimsə qoşulur. Şəhər Azərbaycanış nazirliyi, mərkəzi aparatı, başqarma xodimləri, söhbət otuzadı, qatlar. Mən başqarma Əncər Xocamatova. Masalan, klasterlar rivojlantirish boshqarmasini boshlig'i Galat Hakimaliya tarmoqlarini rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Sodir aka korrupsiyaga qarshi kurash nazoratini xodimimizga suhbat o'tkazamiz. Siz bizaga qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot bering. Oxirgi ham tug'ilgan yilingiz kerak emas, ham bu qog'ozda bor. Ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz hamda nima uchun siz mana shu vakansiyani vakansiya nomini esingizda bormi? To'liq. To'liq to'g'ri sarasiz. Vazirlikda to'liq nomini bilasiz? Innovatsiya vazirligi.
Nima uchun rivojlantirish vazirligi? Xo'p, men shu aynan mustanod klasterlar maqsadida innovatsion rivojlantirish boshqarmasini yetakchi mutaxassis lavozimiga nima uchun topshirdingiz, nomzodingiz va innovatsiya rivojlanish vazirligi bilan tanishdingizmi? Shu vazirlik prezident tarafdan nima bizga vazifalar qo'yganlar, bizning strategiyamiz nimadan iborat, qaysi yo'nalishlarda innovatsiya rivojlanish vazirligi ishlaydi? Avvalambor o'zim haqida ma'lumot berishim. Ba'zi ish faoliyatingiz to'g'risida, tug'ilganingiz to'g'risida. Statistika boshqarmasi sanoat bo'limida ishlayman. Sanoat statistika bo'limi birinchi toifali mutaxassisman. Asosan bizda ish faoliyatimiz mana shu ishlab chiqarish korxonalari sanoat bo'limiga bizga qaraydi, ya'ni ulardan biz hisobotlar olamiz, ularda choraklik, yillik, oylik natijalari bilan tanishamiz. Ishlaymiz ularni faoliyatlarini. Oxirgi ma'lumotlar sizda ekan. Hozirgi sanoatni ahvoli qanaqa darajada, qaysi nima deydi, sanoat korxonasi birinchi o'rinda ekan, qaysi ketvatda? Toshkent shahrida 242 sanoat krupniy, ya'ni yirik sanoat korxonalarimiz bor. Ulardan asosan Neftkom sanoati hozir Toshkent shahri bo'yicha birinchi o'rinda turadi, ya'ni O'zbek nefti gaz. Bizda hozir yetakchi o'rinda. Sanoat bo'limi hisoblanadi. Boshqaruv organ bo'lib hisoblanadi. Sanoat bo'limi neft ishlab chiqarish bo'yicha demoqchiman, hozir sanoat qanaqa deganlariga. Mendan savol bersalar, statistik ma'lumotlar yig'asiz. Ma'lumot Endi masalan o'ynashning sababi masalan sanoat oladigan bo'lsak, har oyda masalan ishlab chiqarilgan mahsulotlar hajmiga qarab aniqlanadi. Masalan, ba'zi oyda shunday korxonalar bor, masalan, zakazga qarab ishlaydi. Masalan, bir oyda zakazi ko'p bo'lib, o'sha oyda ko'proq bo'lishi mumkin. Keyingi oyda masalan talab kam bo'lsa, o'shanda pasayish seziladi yoki yilgan o'tgan yilda qanaqadir texnikalari bo'lganligi hisobiga o'sish kuzatilgan, bu yilda o'sha narsasi yo'qligi sababli pasaygan bo'lishi mumkin. So'raganlar faqat bor ma'lumot olasizlarmi yoki ular bo'yicha qanaqadir analiz qilib, xulosa berib, o'sha qilib klaslama. Masalan, natijasi bitta misol, qaysi korxona misolida aytib bersin. Masalan, natijasiga aytadigan bo'lsak, mana ikkinchi chorakli yakunlariga qaraganda biz tahlil o'tkazganimizda Yashnobod tumanida, ya'ni mana hozir aytganimiz masalan neft gaz bo'yicha unda pasayish kuzatdik. Tahlil olib borganimizda o'tgan yilda ularda masalan viloyatlarda nima deydi, ishlab chiqarish shunosi kamroq, ko'proq bo'lganda buyuk kamligi sababli pasayish kuzatildi o'tgan yillar nisbatan. Nimaga ko'p, nimaga kam, nima sababdan kamayib ketdi bu yilda? Talab miqdori kamayadi, masalan talab kam bo'lishi mumkin korxonalarda. Olib qaraydigan bo'lsak, yana bitta oddiy korxonamiz bor, Baysal Itlik degan korxonamiz bor. Unda biz tahlil olib borib so'raganimizda texnikasini hisobiga bu yil kamayish sezilgan. Masalan, o'tgan yilda o'sha mahsulot ishlab chiqaradigan texnikasi nima deydi bo'lgan, bu yil o'sha texnikasini ular sotganligi sababli pasayish sezildi. Mana shu har xil sabab bo'ladi bizda. Mana birinchi savolimga qaytamiz. Innovatsiya rivojlanish vazirligi nima mashg'ulotlarga tanishib chiqdingizmi? Bu innovatsiya bozor talabiga bozor nima desam ekan, yangilik yaratishda innovatsiyani asosiy vazifasi yangilik yaratish desam. Na, давайте на примере yangilik yaratish degan nima deb tushunasiz? Просто Masalan, mahsulotlarni qanaqa tushuntirsam sizga?
Siz qanaqa tushunayotgan bo'lsangiz, tushuntirib bering. Yangilashni, nima deydi, mahsulot samaradorligini oshirishga qaratilgan ixtirolar. Nima degan ingliz tilida? Hammamiz to'liq eskirib qoldi, yangi oldik, yangilab oldik bizani. Yo'q, buni qanaqadir yangilik kiritish. Qanaqa yangilik kiritish? Savollar bormi? Qarang, o'sha innovatsiya yangilik kim tomonidan yaratildi? Biz qanday ishtirokimiz bor? Albatta insonlar tomonidan, o'sha inson insonlarga aniq insonlar tomonidan kashfiyotlar. Yo, bu kishi olimlar innovatsiya qiladimi? Xodimlar innovatsiya qiladimi? Oddiy xalq innovatsiya qilishi mumkinmi? Endi tajribali mutaxassislar. Faqat tajribali mutaxassis. Oddiy xalq innovatsiya qiladimi? Qan endi masalan, mandir yaratish mumkin. Biz o'rnimiz bitta nima? Vazirlik o'rnimizda qay oddiy xalq sifatida innovatsiya bilan qo'yib yani bu sınav kurulmuş, ünitler başlıyordu. Ama bu bir fayda oldu, netice oldu. Zorunlu mu? Şimdi o uzuvdan o şenersanı, ne dedi? İnovatsiya vazirligi orqali o şenersanı ne dedi? Omega kursatadı, yaratkanını kursatı, bu şenersanı omega kandil etti. Fakat. Shahnoza qarang, Bakuda siz anaqa ko'rinmas qobiliyatingizni bilmayotgandirsiz. Boshqarmaga chiqib kirsangiz, masalan, nimani taklif etgan? Nima qilib bera olasiz? Masalan, hamma o'rni bor, lekin bir ayol kishini o'rni bor. Nima qilib bera olasiz? Men misol uchun aytolmayotgan narsangiz bor. Men bu narsani zo'r qo'llataman. Xat hujjatga kadir, kimdir yoki masalan, misol uchun xalqaro tajribalarni, aloqalarni o'rnatishga kadir. Bormi shunaqa bir xislatingizni? Nima qilib bera olasiz boshqacha? Endi masalan menga yuklatilgan o'sha xodimga yuklatilgan vazifani nima deydi qo'limdan kelgan o'shani qilib. Yo, xodimdan yuklatilgan bajaradi. U o'zi individual vazifa beradi. Individual vazifadan tashqari taklif beradi-ku. Mana buni zo'r qilib bajarib qo'ya olaman yoki masalan, ham rahbariyatlar bergan qanaqa taklif qilib olaman. Nima taklifingiz bor? Chet topshirgandan keyin o'qiganingiz. Qanaqa taklif berasiz deya aynan biz iqtisodiyotda sanoat yo'nalishlarida sen bir şey falan kanat kesilen mi? Fakat rahmat sizga, Shahnozaxon. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Rahmat. Bu qayerda ish? Mehnat kodeksi, mehnat kodeksi bo'yicha 3 oygacha sinov muddati bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tanishtiring, qanday deb atasmi? Rabbiy qatnachi. Sizda bir kun o'tiring. Kerak, o'tiring. Markaziy axborot xodimlari suhbat o'tkazadi. Qanday bo'limlar boshlangan? Uchinchi martaba mis sanoat klasterini va iqtisodiyotni innovatsiya rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Ungalov Akmal. Tarmoqlarni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Botir aka. Korrupsiyani antikorrupsiya kurashish bo'yicha nazorati xodimlar suhbatlashadi. Siz o'zingiz to'g'risida qisqa ma'lumot berib, funksional vazifa ish faoliyatingizga to'xtalib o'tdingiz. Tug'ilgan, o'qigan ma'lumotlar hammasi bu yerda bor. Endi nima uchun aynan shu vakansiyani tanladingiz? Vazirlikni, innovatsiya rivojlanish vazirligini o'rganib chiqdingizmi? Mana shu vazirlik prezident tarafdan nima bizga vazifalar qo'yganlar, strategiyamizda nimadan iborat,
qaysi yo'nalishlarda ishlash ishga borishimiz to'g'risida. İş faaliyeti var da yapabildiğim bizim telefonun ikinci son kısmına baktığımda moda iktisat işlerinin ciddi tutulduğunu sarımı asosiy funksiyonel lazım var. Teşkilatı moda evli çıkartan kullanmaktadır. İşlerden cerdalı işler çıkış, bir ücretten taşlama kadar şekillendirişten iyi olur. Vazirlik hakkında yapabildiğim bizim vazirliği de asosiy kurganıp çıktım. Saitlerden kurdum, YouTube'dan vazirimizde sözlerimi, prezentimizde notlarımı işittim vazirlik hakkında. Asosiy funksional vazifasi ilmiy jihatdan iqtisodiyotimizni qo'llab-quvvatlash. Innovatsiyani o'zi ixtiro yangilik degan ma'noni anglatadi. Aynan nima uchun innovatsion vazirlik tashkil etiladi degan savol tug'ilishi mumkin. Aynan innovatsion vazirlik tashkil etilgungacha qilinadigan ixtirolar, qilinadigan ilmiy ishlar shunchaki hozda qolib ketayotgan edi. Innovatsion vazirlik tashkil etilgandan keyin unga alohida grantlar ajratildi. O'sha qilingan ixtirolar hozirgi kunda tijoratga aylanyapti. Ya'ni o'sha ilm bilim tijoratga aylansa-da u innovatsiya hisoblanadi. Xo'p, nima uchun tanladingiz? Xarasho, shunaqa shuncha prezidentlarni, vazirlarni eshitibsiz. O'zingiz uchun nima ham mana shu men ishlab, mana shu takliflar bera olaman degan xulosaga keldingizmi? Nimalar? Aynan mana shu boshqarma uchun qanaqa takliflar bera olaman degan savolga hozirlik bilan tayyorlandim. Hozirgi kunda aynan dunyo ishlab chiqarish sanoatida elektrotexnika vositalari, elektronika va elektromobillarga bo'lgan ehtiyoj kundan-kunga oshib bormoqda. Yashil iqtisodiyotga bo'lgan ehtiyoj deb bo'lsak, undan to'g'riroq bo'lardi. Bunda asosiy sabab mis eng yaxshi elektr o'tkazuvchi metallardan biri hisoblanganligi sababli elektromobillarni ishlab chiqarishga aynan misga bo'lgan talab kundan-kunga ortib bormoqda. Bizda mamlakatimizda ishlab chiqariladigan misni 60% hozirgi kunda tayyor xomashyo sifatida eksport qilinyapti. Bundan yiliga 2.5 milliard dollar daromad olinmoqda. Biz agarda mana shu boshqarma bilan birgalikda misni shunchaki xomashyo emas, balki tayyor mahsulot sifatida uni qayta ishlab, mahsulot sifatida eksport qilsak, iqtisodiyotimizga bo'lgan daromad 2.5 milliard dollar emas, balki 10-15 milliard dollarga oshgan bo'lar edi. Hozirgi kunda hamma sharoitlar yaratib berildi. Faqatgina ilm fan bilan shug'ullanadigan kadrlar zaxirasi bizga hozircha yetarli emas. Aynan yosh olimlarimiz yetishib chiqishiga ozroq qana manimcha vaqt bor. Yetishib chiqyapti. Aynan shu sohada emas, umuman mana shu O'zbekistonda ilm fani nimaga ADMK, lekin u juda ham mashhur predpriyatsiya, который изначально они выращивают кадры. To'g'ri. Один представитель сидит. Boya aytganimda mana shu misni 60% xomashyo, faqat xomashyo sifatida ketyapti-da. Bu daje uyatli natijalar, chunki shu bugungacha paxtamiz ham faqat xomashyo sifatida eksport qilganda, shu paytgacha yo'q edi. Yaqin yillargacha. Как только мы приобрели независимость, birinchi prezidentimizga aytganlar, kurs olganlar уже xomashyo emas. Tayyor mahsulotni eksport qilamiz deb. To'g'ri, lekin mana paxta Turkiyaga bo'lardi. U yerdan kalava yeb yoki material sifatida qayta ishlanardi, yana o'zimizga import qilinardi. Kalava edam, no, bizda o'z Bu da qiynalmoqdasiz.
mavjudlar bo'lsa, qayta ish tahlil qilishga o'zi o'sha texnologiya ishchi nima kerak bo'lishi. Institutda o'qigan vaqtim aynan magistraturada qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish yo'nalishida o'qiganman. Shunda o'zimiz ilmiy ish qilib turib, kultivatorga yangi ishchi organ yaratganmiz. O'zimiz qo'limiz bilan yaratganmiz. O'sha chuqur yumshatgich deyiladi. Chuqur yumshatgich nima uchun yaratilgan? Hozirgi kunda 4 200 000 gektarga paxta ekiladi bizga. O'sha paxtaning 15-20% ya'ni qattiq turpoqlarga ekiladi. O'sha turpoqlarda kamchiligi bor. U kamchilik suv qo'ysangiz birdan yumshab ketadi. Ozroq vaqtdan keyin qotib tarashib yorilib ketadi. Buning natijasida o'sha bo'zani ildizi qotib qotib hosil bo'lmay kamayadi, o'sqa kamayadi. Biz chuqur yumshatgich yaratdik. O'sha chuqur yumshatgich 15-20 cm emas, 35-40 cmgacha paxtaga ishlov beradi o'zaga. Ishlov berganligidan o'sha tomirchalar ozroq uzun kesib silkib o'tib ketadi. Uning natijasida bitta tomir yo'ldan ikkita, uchta tomir chiqadi, oziqani ko'proq olib turib, hosildorligi yuqori bo'ladi. Men aytmoqchi bo'lgan aynan injeneriya sohasiga ham o'zimiz haligi qiziqib o'tirganmiz. Rahmatjon, qarang. Bomba yo'q demak, ha? Hozir qarang, bizda bundan tashqari endi boshqa topshiriqlar bor. Indudan topshiriqdan misol uchun boshqa topshiriqlar. Xalqaro hamkorlik, misol uchun Qoraqalpog'iston Respublikasida juda katta ishlar amalga oshirilyapti topshiriqlar. Bu yerda ham amalga oshirilgan ishlar. Ertaga sizda muammo bo'lmaydi, misol uchun Samarqandda ishlayapti, ha? Yo'ldan kelish, oilaviy masalalar, yoki komandirov xizmat safarlari, ishda bosim bo'lishi mumkin, har holda vazirlikdasiz. Bular qanaqa qaraysiz? Ularga shunaqa muammo bo'lmaydi. Nasib bo'lsa oilamiz bilan ishonch bildirsalaringiz uchib kelamiz shu yerga. Qarindoshlarimiz ham yashaydi. Oybek metroda Murodda yaqinda uyimiz ham bor. Xudosi muammo bo'lmaydi. Albatta xizmat safarlarga ko'p chiqamadi xodimlar. Xizmat safarlarida men misol uchun ishda endi haqiqatdan ham ochiq samimiy gaplashganda ish bu narsa. Men bir haftalab qissiqda balkim orada chegi amaliy ishlar olib borilyapti. Ertaga yo'qmi? Aytilmagandi yoki masalan unaqa taklif bo'lmagandi. Vazirlikka kelib, vazirlikda ofisda o'tirib, salqinda o'tirib ishlayman degan emas. Sizda haqiqatan ham hozir vazir ham o'zlar chiqib ketganlar. Issiqda qarang, shu issiqda ham qo'lanchi berdi rahbarimiz. Bizning bu yerda o'tirishda bo'lyapti. Demak, siz ham amon bo'lmaysiz. Endi turibchilik vazirlik ishlayman. Korxonalarga kirishimiz, korxonalar qator shaharda ishlashimiz mumkin vaqt keldi. O'shuning uchun bu narsalarga tayyor bo'lishimiz mumkin keldi, chunki men hozirgi ishlayman deb kelyapman. Men fikr bo'lmas. Shunday ekan, ishlarim xudoga bo'lsa, shuncha bir sarata sarata. Aldo ishga kirdiz deganimiz, endi shular bo'ladi. To'g'ri. Kastimda otib olmagan chiqishga kerak. Так, savol bormi? Yo'q. Mana rahmat, suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Rahmat, charchamaysiz. Так, onlayn kuzatuvchi shunday savol. Rahmat. Sağ ol. Qarshi. Kuzatuv bo'ladi. Dura. Lavos. Qashqadaryo. Qashqadaryo. Меня остается Эльгаш Ботр Вьота, так что я сам прикинь, что я кишки маму. Ох, дайте. Так, салам алейкум. Салам алейкум. Ага. Так, и на вас уважаем шваз, люди, банкезы, аппарат, ходы на рассылан, пожалуйста, это узамзе, кадра была ему вошлого, Инзарахаджи Матова. Nisan Atını, Pastırlarını, Rojan Dışboşlarımızı, Dostlar'a, Ünal Ekmancan, Tarmok.
tarmoq tizimini rivojlantirish boshqarmasi boshliq o'rinbosari Otaga suhbatlashamiz. Qisqa o'z istoriyasida ma'lumot berib, nima uchun aynan mana shu vakansiyani tanladingiz, nima rivojlanish vaziri siz bilan bir nechta gap suhbatlashdik-ku, masalan. Ha, shunaqa. Gapirib o'ting, shuni mis sanoat klasterlari bo'yicha nimadan xabaringiz bor, nima takliflar bera olasiz? Avval o'zim tanishtiraymi yo birdan takliflarga o'taveraymi? Faoliyatda takliflarni oxirgi nimaga tanladingiz mana shu vakansiyani? Men hozirgi kunda Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti konchilik ish kafedrasi mudiri bo'lib ishlayman, texnika fanlar falsafa doktori. Bugungi kunda aynan mana shu soha bo'yicha ishlaydiganim uchun mis sanoat klasterlari sohasida ishlayapman. Mutaxassisman shunaqa bo'lgani uchun mana shu yo'nalishni tanladim. Bu yo'nalishni tanlab, shu yo'nalish bo'yicha kelajakda qilmoqchi bo'lgan ishlarim haqida aytmoqchi bo'lsam, bizda bilamiz, eng mis sanoati bo'yicha o'sha umuman mana shu boshqarmani faoliyatini internetdan, saytdan qarab o'rganganimda qurilish, ekologiya, Orol bo'yi hamda Tog'kon sanoati iqtisodiyoti bo'yicha yo'nalishlar olib borilgan. Mana shu yo'nalishlarda men o'zim oldin ilmiy izlanishlar olib borganman. Hozirgi doktorskiy ishim ham shu bo'lgani uchun undan tashqari bugungi kunda o'sha O'zbekiston Respublikasi prezident farmoni bor 2022-26 yillarda innovatsiya rivojlantirish strategiyasini tasdiqlash to'g'risida. Mana shunda ham men o'zimni yo'nalishim bo'yicha kelajakda shu yo'nalishda qiladigan ishlarim uzviy bog'liqligi uchun mana shu mutaxassislik, mana shu yo'nalishni tanladim. Shuning uchun hujjat topshirgandim. Nima ishlar qilmoqchiman? Xudo xolasa agar suhbatdan o'tib ish boshlamoqchi bo'lsam, birinchi o'rinda o'sha tarmoq korxonalari bilan, kombinat bilan, misol uchun mis bo'yicha bo'ladigan, misol Orol bo'yidagi muammo bo'ladigan, misol ekologiya sohasi bo'yicha tijoratlashtirilgan yoki tijoratlashtiriladigan umuman beriladigan loyihalarni bir vaqt o'zida oldin ham aytganman, oliy attestatsiya komissiyasi ilmiy ishlar qilinadi, ilmiy ishlarni sifatiga va natijasiga javobgar bo'lgan tashkilot bu, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi. Mana shu tashkilotlar bilan umuman olganda oliy ta'lim muassasalari bilan uzviy bog'liq holda loyihalar ishlab chiqish, bu loyihalar orqali, startup loyihalar orqali natijadorlikka erishish. Bu hammasini vazirlik bilan Vazirlar Mahkamasi huzuridagi oliy ta'lim oliy attestatsiya komissiyasi hamda oliy ta'lim vazirligidagi hamma loyihalar portfelini shakllantirib, eng yaxshi o'sha rezultatini beradigan, albatta ekspertlar xulosasiga ko'ra rezultatini beradigan loyihalarni bajarilishida natijadorlikka e'tibor qaratish niyatim bor. Buning uchun o'sha joyga chiqib o'zim o'rganib zavodda oldin 4 yil Navoiy kombinati tasarrufidagi Navoiy davlat konchilik institutida ishlaganman. Mana shu joyiga chiqib o'rganib, o'sha muammoni laboratoriyalar orqali natijadorligi bo'lgandan keyin asosiy e'tibor qaratilishini xohlayman. Ko'p loyihalar bor bizda. Faqat teoriyada, amalda bajarib bo'ladimi yo isbotlanganmi degan savolga. Ikkiga siz institutda ishlagansiz, hozir boshqaruv organda ishlamagansiz. O'ta juda ham katta farq bor institutda gibki grafik. O'zingizni vaqtingizni o'zingiz regulyuruvchi qilasiz, lekin vazirlikda boshqaruv organida ish hajmi ham umuman boshqacha, grafik ham boshqacha bo'ladi. Nasqoqa shunga siz tayyorsiz? Birinchi savol, ikkinchi savol, Qashqadaryoda yashaysiz, Toshkentga ko'chish muammosi bormi, yo'qmi? Bo't. Birinchi savolingizga javob, ozgina 1 yillik tajribam bor boshqaruv sohasida, 20 kishilik kollektivda o'sha kafedra mudiri bo'lib ishlayman. Yo'q, bizada ham ishda o'z organda, mana shu vazirliklarda ishlaganmiz. Bu institut etmaman, o'tdim. Yo'q, yo'q, unaqa organlarda, vazirliklarda ishlamaganman, to'g'ri. Harakat qilaman, astoydil o'sha jamoada oldinga olib borib chiqib, yaxshi natijalarga erishish uchun hech qanaqa og'ir vaziyatda o'zim shaxsiy ishim sabab tashlab ketish planim, rejam yo'q. Ikkinchi masala o'sha joy masalasida keladigan bo'lsa, o'zimni shaxsiy kvartiram bor Toshkentda. Xo'p, uchinchi savolim, siz qanaqa loyihalarda ishtirok etgansiz? Xalqaro loyihalarda ishtirok etgansiz, qanaqa bir grantlar yutib olganmisiz?
vazirlik e'lon qilgan loyihada ishtirok etib, hozir o'sha loyihada ishlayapsizmi? İkita loyihada ishlaganman. Hozir bitta loyihada yana ishlayapman. Bu degani 3 ta loyihada ishlandim. 2 ta loyihamiz tugallangan. 2 ta patentim, bitta foydali modelim bor. O'sha loyihalar bo'yicha bitta patent alohida olganmiz o'zimiz. Unda ham muallifman. Rivojlanish vazirligi e'lon qilgan loyihani aytmasizmi? Xuddi shunday innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan e'lon qilingan loyihalar. Ishga bitta xodimlar haqqi yo'q bo'ladi loyihada ishtirok etish. Uje chiqib ketishingizga to'g'ri keladi. Xabarim bor. Ishga oldimsan. Ha, xabar. Xabarim bor. I xalqaro loyihada ishtirok etmagansiz. Xalqaro loyihalarda ishtirok etmaganman, faqat xalqaro patent topshirganman. Endi yaqin kunlarda natijasini kutyapman. Qaysi mahsulotga nimaga topshirgansiz? Belarusiya milliy texnik universiteti bilan dogovorimiz bor. O'sha dogovor bo'yicha kombinatda ishlaganmiz. Mana shu kombinatda chiqindilaridan qimmatbaho komponentlar ajratib olish bo'yicha Belarusiyadagi Rossiyadagi intellektual mulk agentligiga patent topshirganmiz. Ham mualliflikda. Rus tili, ingliz tili boshlang'ich bor-u, lekin hali endi keyingi vaqt oz yaqinda doktorskiy himoyam bor, seminarimni o'tib oldim shanba kuni. Himoyadan keyin til bo'yicha e'tibor bermoqchiman. Doktorskiy qilayotgan bo'lsangiz, siz mustaqil tadqiqotchimisiz yoki doktoranturadamisiz? Mustaqil tadqiqotchiman, o'zi seminarimni o'tib oldim 1-sini. Oxirgi qismi qolgan. Ish yakunlangan. Qaysi tematikasi nima? Mavzu molibden sanoati agarikdan molibdenni ajratib olish hamda yo'l-yo'lakay chiqadigan qimmatbaho komponentlar oltin, temir, mis qimmatbaho komponentlar ajratib olish texnologiyasini yaratish va tatbiq qilish bo'yicha bu AGMK misol. Savollar? Mana bir savol yo'q. Gaplashgan bo'ldik. Xo'p, xarosho mal, aboz suhbat natijasini biz e'lon qilamiz, rahmat. Xo'p, rahmat. Rahmat katta. Sağ bo'linglar, xo'p, rahmat. Atmamur, rahmat, suhbatimiz tugadi. Rahmat.